fashion in the last 6 months. There's probably only 3,000 or 4,000. Let me look at the shirts. Yeah, the shirts are very important, especially the quality of the shirts. Yeah. So, are these cotton or are they some cotton other than? No, it's cotton. Yeah, I'm a manufacturing company of Hugo Boss in terms of suits. We're going there next time. Really? We go. Yeah, I think we're going down there. Asosiy bozorlarimiz Rossiya va Germaniya. Ularda endi bizning mahsulotlarimizni yaxshi ko'rib olishadi sifat yaxshiligidan. Londonga birinchi kelishimiz. Endi xudo xolasi yana qatnashamiz ko'proq eksportni nafaqat Germaniyaga, balki Yevropaning boshqa davlatlariga ham kengaytirmoqchimiz. O'sha maqsadda keldik. O'zbekistonda shunaqa mahsulotlar borligini ko'pchilik bilmaydi ham. O'shani nima deydi? Birinchi bosqichda odamlar eshitsin borligini, ko'rsin. Qiziqishlar bo'ldi, 2-3 ta tashkilotlar nima deydi, probni qilib zakaz qilmoqchimiz. Raqobatbardosh mahsulotlarni ko'rdik. O'rgandik. Har safar har qanaqa mashq ko'rgazmada vispkada o'zimizga kerak bo'lgan narsani o'rganamiz. Bizdan ko'rishadi, biz ulardan ko'ramiz. Bu narsalar kerak baribir. Britaniyaning London shahrida 10-12 fevral kunlari o'z to'qimachilik sanoati uyushmasi korxonalari ishtirokida Pure London ko'rgazmasiga o'zimizning eksportbop mahsulotlarimiz bilan ishtirok etdik. Bu ko'rgazma 1 yilda 2 marta mavsumiy o'tkaziladigan ko'rgazma hisoblanadi. Fevral oyida qatnashib, biz shu Britaniya bozoriga kirishimiz lozimligini ko'rdik, yaqqol ko'rdik. Buning natijasida Britaniya kompaniyalari bilan kelishuvlar qildik va mavsumiy bo'ladigan yozda, mana iyul oyida bo'ladigan ko'rgazmada ham mahsulotlarimiz bilan ishtirok etmoqdamiz. Britaniya bozoriga kirishimiz bizni eksportimizni, o'zimizni milliy mahsulotlarimizni britaniyaliklarga olib kelib ko'rsatish, ekologik toza paxta tolasidan qilingan mahsulotlarimizni Britaniya bozoriga olib kirishdan iborat. To'qimachilik sanoati uyushmasi korxonalari 50dan ortiq mamlakatga, rivojlangan mamlakatlarga o'zlarining mahsulotlari bilan eksport qilinadi. Endilikda mana bu yildan Britaniya bozoriga ham mahsulotlarimizni olib kirib, eksportni rivojlantirishda o'z hissamizni qo'shib bormoqdamiz. Ko'rgazma natijasida biz mana 2 kun davomida kompaniyalar bilan muloqotda bo'ldik. Uning natijasida bizning mahsulotimiz Britaniya bozoriga bemalol kira oladi deb ayta olamiz. Raqobatbardoshligi yuqoriligini sezdik. Rivojlangan davlatlar bilan solishtiradigan bo'lsak, bizning mahsulotlarimiz bemalol Britaniya bozorlariga, boshqa rivojlangan davlatlarga ham bemalol kira olamiz. Har bitta mahsulotni ishlab chiqarishdan oldin har bitta borayotgan davlatimizni o'rganib chiqamiz. Ular qanday ranglardan foydalanadi, qanday usulda kiyinadi, ularni iqlimiga qaraladi. O'shani nazarda tutib, agar biz ishlab chiqarayotgan mahsulotimizni ko'rgazmaga namoyish qiladigan bo'lsak,
bu bizning yutug'imiz bo'ladi deb o'ylayman. Nimagaki, men mutaxassis sifatida shuni ayta olamanki, har bitta davlatni o'zini kiyadigan ranglari, o'zini kiyadigan dizayni, o'zini stili bo'ladi. Ana o'shandan kelib chiqib, bularga ko'rgazmaga shu narsani olib kelsak, bularga juda ham ma'qul bo'ladi. Bu narsa bizni mahsulotlarimizni bu yerga kelib eksport qilishimizda qo'l keladi deb o'ylayman. About the company, tell me about what you're doing. What you're selling here today? Tekstil mill Tashkent 2011-yil tashkil topgan. Shundan beri asosiy maqsadimiz eksportga ishlash, asosiy bozorimiz ham eksport bozorlari. Boshida 50 kishi bilan ish boshlaganmiz. Endi sekin-sekin har yildan topilgan foydaga qo'shimcha Germaniya partnyorimiz tomonidan qilingan investitsiyalar bilan hozirgi kunda 50 ta ishchidan 350 ta ishchigacha ko'paydi ishchilarimiz. Hozirgi kundagi ishlab chiqarishimiz miqdorimiz bir oyiga 1 milliondan 1.5 million par paypoqlar naskiga yetgan. 95% ni eksport qilamiz. Endi 5% ichki bozorlarga, do'konlarga tarqatamiz, sitlarga. O'zimiz firminli do'konlarimiz bor, o'shularga beramiz ichki bozorda. Bizga konkurent bular Xitoy, Turkiya. Eksportda bizni ustun tarafimiz birinchidan narximiz. Keyin sifatimiz yaxshi O'zbekistonda paxtasidan qilingan iplar yaxshi sifati. Masalan, uchun Xitoyda har xil sintetik aralashtiradi. Bizda esa toza paxta bo'lgani uchun sifatimiz yaxshi. The type of machine that we use is a Turkish and their Juki the latest updates, so it's already brand. Hammasi shu o'zimizda Namanganda chiqadi. Endi asosan Artsoftex kompaniya bor. Undan tashqari bu kostyum shum kompaniyalar bor, 2-3 ta. Hamma уже bir-birimizga aloqadamizda. Asosan vetrovka, kurtka, kostyum shum, bunaqa sumkalar, undan tashqari trikotaj mahsulotlari chiqadi. Keyin 15 tadan ko'p davlatga eksport qilamiz. Ularning ichida Germaniya ham bo'lgan, Amerikaga ham kostyum shum sotilgan. Bitta exhibitionga special kostyum shum qilib berilgan. Chunki hammasida xudoga shukr quality zo'r, worldwide sertifikatlarni o'sha 4 ta eng mashhurlari уже bor, bu degani o'sha sertifikatlar ostida chiqadi hamma narsa. Hamma mahsulotimizga garantiya beriladi. Britaniyadan boshqa davlatlarga уже eksport qilamiz, faqat Yevropa davlatlaridan bir marta, ikki marta ishlaganmiz xolos, doimiy ishlamaganmiz. Endi Angliya xudo xolosa doimiy ishlaydigan mamlakat bo'ladi bizga. My plan is to come down there and set up a number of organizations that will be trading with the UK and Uzbekistan, and that will involve communications, that will involve education, and some trade. So it's all connected. The new airlines coming in, the new railway system, etc., and whatever, you know, it's all of those networks. Once they're set up, then of course the trade will increase. So that's our joriy yilning 10-14 sentyabr kuni Toshkentda O'zbekistonda bo'lib o'tadigan xalqaro tekstil ko'rgazmasiga Britaniya hamkorlarimizni ham taklif qildik. U ko'rgazmada O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan barcha mahsulotlarimizni ko'rishlari mumkin va korxonalarga borib, joylarda ular bilan yana ham bevosita gaplashish imkoniyatini yaratib berishga biz tayyormiz.